Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve l'akibeti lilmuttakin. Ve salatu ve salamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in siretlenme okşuyla keyingi dersimizi başlayınız. Bana ötken dersimizde Amul Vufud, İlçiler Yili de ders başlayan bulduk. Bana şu 9. yılda yılından evvel hem elçilerini çelişliği devam etti. Sonra Banu Abdülkays kabilesinden elçiler çelişti. Bu kabile hem katta kabilelerden idi. İslam'a harisidir. Bu kabilenin elçileri Medine'ye yetip gelişleri bilen tezroq mescidge, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aldığı barıp şaşılıp İslam'a yetip mahcup oluştu. Yani bir iki insan uzup yetip mahcup oldu. Onlar mescidde aldığı yetip gelenleri de tüyelerden düştüğü de mescidge kadar yürüyüştü. Tüyelerini yani bağlayanı yok, üstündeki yüklerini yani pişirgeni yok, hiç nesini taltıp yekiltirmezsen mescidge kadar yürüyüştü. Kirit İslamlarını yalan kılışmak için. Onların anası da Ahnaf isimli bir kişi vardı. Yani bu kişinin Aşac adlı kayısıdır, hemşakır işareti. Bu adam özünü şehirleri yokuşak şaşırmadı. Sekin tüyasından yetip geldi, tüyasından düştü, bağladı, üstündeki yüklerini yerine düşürdü de sekin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldı, kirdi mescidde. Kirdi yanıdır şerileri, hemmeleri İslamlarını ilan kılıp Müslüman bolu oturuş yanıdır. O ham kirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldı da şehadet kelimesine ait Müslüman boldu. Peygamberimiz kursan boldu. Sonra Ahnaf'a karab durup, ey Ahnaf dedi. Sizde Allah ve Resulü yakışıyor diyen içte hıslar var dedi. Ahnaf raziyallahu anh'ı ya Resulullah. Kaysi sıfatı o içte sıfatı. Peygamberimiz dediler, el-hilm vel-anat. Halimlik ve şaşmaslıydı. Bana ettik, hamrahlarını hamması patırıp şaşırgeni çekilip geçti. Lekin bu kişi şaşmastan sekin geldi. Hakikaten bu kişi halim adamıydı. Ayçiler için, çöğrülerden biri, kolu da bir idişte kaynak suda apketi atıp, bana şu suunu Ahnaf'ın oğlunun suya töküyor burada. Ahnaf'ın oğlu bana şundan küyüp öledi. Şunda iş kılışı yıkarmazsan, halim bugün bu Ahnaf raziyallahu anh'ı çöresinde bir ağzı malamatıma yiyen bulaydı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ahnaf ibn-i Kays soradı ki, ya Resulullah'dı. Bu ikide hıslet, bana şu ikide hulk. Özün bu hulklarla hulklandın mı? Yok ki Allah benim tabiatımda cahilat koygen mi dedi. Yani özün kesbini taktın mı bana şu hulk mu, ahlak mı? Ya ki Allah beni tabiatımda cahilagen, fitri mi dedi? Peygamberimiz dediler, bu iki hıslatını Allah sizi tabiatımda cahiladı. Yani Allah sizi şimdi kılıklar etti dedi. Yani Allah da özü cahilat koyup durup, bu sıfatlı bir bandası ya. Yani özü yakışıyor yaptı. Ahnaf raziyallahu anhu, Allah ve onun Resulü yakışıyor edigen, bu iki hıslatını menge cahilagen Allah ki hamdü sanalar olsun dedi. Şimdi kılık, Banu Abdülkays kabilesi ham iman geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Toy kabilesini fakir kılıçlık için koşun yubardı. Bu koşun yetip gelmesinden evvel bana şu Toy kabilesinin seyyidi Adi ibn Hatam'ı Toy'i Toy kabilesinin seyyidi emiriydi. Adi ibn Hatam'ı Toy'i özü ismiden bilinip durdu. Meşhur Arapların içinde sahavatı bilen özünün keremi bilen meşhur bugün Hatam At-Tayyi'nin Taylik Hatim'in oğluydu. Adi ibn Hatam'ı Tayyi. Müslümanların işi zahir olup, Cezire'nin Müslümanlar boy yüzündürürken giden haber tapıp korktu. Müslümanlar Tayyi'ye kese onu hem yurtdünü egelleşer. Şimdi Medine bilen Tay kabilesinin ortasındaki yolda bir savma'a vardı. Nasara, rahiblar, ibadet kıladırken cay, savma'a. Bana şu savma'daki rahibki adamı yukarı baktı ki, eğer dedi, biz zaman yakarak, keliyetken Müslümanların koşunu görünse, Müslümanların bayrakları görünse, menge haber yukarı dedi. Hem de özü sefer için kereyip oladırken, barca nasalarını tayarladı, tüyalarını bakıp tayar koydu da, ana şu haberini, gelişini küttü. Az gene vakti otgenden keyin, boyaki rahib, Adi'ye adam yubandı. Müslümanların bayrağları göründü. Eğer bura iş kımakçı olsaydın ki iş kılıç vakti geldi. Adi ne kıldı? Adi özünü, ayolunu, ferzendini, malı dünyasını aldı da
Shomga qarab, Nasoralarni oldiga qarab qochib ketdi. Boshqa oila a'zolarini olgani yo'q. Musulmonlar Toyga yetib keldi, uni egallashdi. Asir tushgan asir tushdi, qochgan qochib ketdi. Asir tushganlarning orasida Adi ibn Xotami Toyning singlisi ham bor edi. Asirlar Madinaga olib kelib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidi oldiga joylashtirib qo'yishdi. Mana Adining singlisi ham asirlar oldida. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam masjidga qarab kelar ekan, asirlarni oldidan o'tdi. Shunda Adining singlisi turdida, "Ey Muhammad, men qavmning sayyidining qizi falonchiman" dedi. "Xotami Toyining qiziman" dedi. "Otam vafot etdi. Otam vafot etdi. Vafid g'oyib bo'ldi. Menga rahim qiling. Menga ikrom ko'rsating" dedi. Vafid degani endi menga qarovchi odam, elchi degani. Payg'ambarimiz to'xtab, "Vafid kim?" dedi. Ya'ni qarovchi bo'lgan odam kim edi dedi. "Adi ibn Xotami Toyi" dedi. Payg'ambarimiz, "Ha, Alloh va Rasulidan qochib ketgan kishimi?" dedi. "Al-far minallohi va rasuli" dedi. Dedi o'tib ketdi. Ertasi kuni payg'ambarimiz masjidga kelayotganida yana Adini singlisi turdida kechagi gapini qaytardi. Payg'ambarimiz xuddi kechagi javobini qaytardi. Uchinchi kuni endi payg'ambarimiz ana shu asrlarda oldin o'tib ketar ekan Adini singlisi turmadi. Chunki foydasi yo'qligini ko'rib noumid bo'lgan. Ana shu paytda uchinchi kuni payg'ambarimiz oldi bir kishi boradi. Ana shu kishi Adini singlisiga qarab turib ishora qildi, "Turing, yana so'rang" dedi. Bu Ali roziyallohu anhu edi. Turdida, "Ey Muhammad" dedi. "Men qavmning sayyidining qizi falonchiman. Xotami Toyining qiziman. Otam vafot etdi, vafid g'oyib bo'ldi. Menga rahim qiling, menga ikrom ko'rsating" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam, "Vafid kim?" dedi. "Adi ibn Xotim" dedi. "Ha, Alloh va Rasulidan qochib ketgan kishimi?" dedi. "Ammo seni" dedi. "Seni ozod qilamiz" dedi. So'ngra Nabiy sollallohu alayhi vasallam singlisiga aytdiki, "Agar Adi bizning oldimizga kelsa, biz unga albatta izzat ikrom ko'rsatgan bo'lardik" dedi. Adini singlisi aytdi, "Ya Rasululloh, agar Shomga ketadigan biror bir karvon bo'lsa, biror bir kishi bo'lsa, ayting, akamni oldiga ketaman." Shomga ketadigan bir hamrohlar topildi. Adini singlisi Shomga bordi. Borib akasini topdi. Akasini ko'rishi bilan unga qarab baqirib qoldi. "Zolim! Qotil, zolim, qotil. Ayolingni, farzandlaringni olib qochishsan-u, bizni tashlab ketdingmi? Bizga kim qaraydi?" malomat qildi. Shunda Adi xatosini o'zi tan oldi. "Ha" dedi. "Malomat qilishga haqqing bor. Ayb menda" dedi. Subhanalloh, inson xatosini tan olib e'tirof qilsa, malomat qilayotgan odam ozgina yumshaydi. Aksincha o'zini bir himoya qilishlikka o'tsa, boyagi malomat qilayotgan odamni malomati yana ham kuchayadi. "Ha, ayb menda" dedi, tan oldi. Shunda, "Ey Adi, men seni oldingga eng yaxshi odam oldidan keldim" dedi. Adi ibn Xotim aytadi, "Singlim" dedi, "aqlli ayolim" dedi. Ya'ni fikr egasi bo'lgan aqlli ayolim. "Nima maslahat berasan?" deb so'radi Adi. U singlisi aytdi, "Ey Adi" dedi. "U" dedi, ya'ni Muhammad alayhissalom, "yo nabiy, yo podshoh. Agar nabiy bo'lsa, uni hamsuhbati bo'lishlik, unga sahoba bo'lishlik bu bundan ortiq sharaf bo'lmaydi. Agar podshoh bo'lsa, nihoyatda karim odam ekan, uni karimligini, sahovatini men ko'rdim" dedi. "Tezroq uni oldiga bor, tezroq uni suhbatida bo'l, uni xayriyatidan mahrum bo'lma" dedi. Adi ibn Xotimga singlisini aytgan gapi ma'qul keldi. Madinaga kel. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni chiroyli kutib oldi, chunki Adi ibn Xotami Toyini arablarning o'rtasidagi hurmati nihoyatda baland edi. Bu nasroniy dinida edi bu. Ya'ni Xotami Toyining o'g'li. Adi ibn Xotim aytadi, "Rasululloh bilan uchrashganimdan keyin kuzatdim" dedi. Bilmoqchi bo'ldi, "Nabiymi bu yoki bir oddiy podshohmi?" So'ngra payg'ambarimiz meni uyiga boshlab ketdi. Yo'lda ketarkanmiz, meni payg'ambarimiz eng sharafli bo'lgan arab Adi ibn Xotimni talab ketyapti. Podshoh o'zini qomida. Podshohni yetib ketayotgan Rasulullohning yo'lidan bir kampir chiqdi-da payg'ambarimizni qo'lidan ushlab, "Yo Rasululloh, sizda gapim bor" dedi. Shunda nabaviy axloq egasi bo'lgan Rasululloh Adi ibn Xotimni qo'ydi-da
Haligi kampirlar bir chekiga o'tdi, bir soat gaplashib turdi. Abi ibn Fatima aytdi, vallohi dedi. Podshoh buni ish qilmaydi dedi. Bu nabiyning axloqi dedi. Chunki podshohga qilayotgan muomalasini oddiy bir insonga ham qilayotganligi bu faqat nabaviy axloq egasi bo'lgan kishining qo'ldan keladi. Faqat payg'ambar shunday qila oladi. Payg'ambarimiz bir soat haligi ayolni yopib yo'qlab soldi. So'ngra deydi Abi ibn Xotim ayol bilan gapini tugatgandan keyin meni uyiga talab keldi dedi. Uyiga kirdik, uyida hech narsa yo'q edi. Uyida hech narsa yo'q edi. İçiga xurmo qo'slog'i solingan bir yostiq bor edi xolos. Men uni uyini ko'rib turib aytdim, bu podshohning uyi emasdi. Bu nabiyning uyi. O'tirmoqchi bo'ldik, menga haligi yostiqni Rasululloh o'tib berdi, o'sha yoniga o'tiring. Men qaytardim, yo siz o'tiring deb berdim. Payg'ambarimiz turib oldi, o'tiring dedi. Yostiqqa men o'tirdim, Rasululloh yerga o'tirdi. Rahmatan lil alamin bo'lgan zotni qilayotgan fe'lini ko'raylik. O'zi yerga o'tirdi. Yana men aytdim, vallohi bu podshoh emas bu odam. So'ngra Rasululloh menga shunday bir so'zda aytdi, hayron bo'ldim. Ey Adi dedi. Siz Rokusiya dinidami dedi. Men hayron bo'ldim Rasulullohning bu so'zidan. Chunki Rokusiya dini bu Yahudiylik bilan Nasroniylik o'rtasidagi din edi. Bu unutilib ketgan din edi. Meni Rokusiy ekanligimni ayolim ham, farzandlarim ham hech kim bilmasdi. Bitta o'zim men bilardim dedi. Adi ilmli odam edi. O'qib o'rganib mana shu Rokusiy diniga iymon keltirganida hamma meni Nasroniy deb ishonardi. Rokusiy ekanligimni faqat o'zim bilardim dedi. Men ha dedim. Payg'ambarimiz yana aytdi, ey Adi, siz qavmingizdan mirba olarmidingiz dedi. Bu solig'ni bir turi, podshoh xalqiga soladigan solig'ni bir turi. Mirba olarmidingiz dedi. Ha dedi. Ey Adi dedi payg'ambarimiz. Axir Rokusiy dinida mirba olishlik haromidi-yu dedi. Subhanalloh, yana hayronligi ortdiki, o'zi unutilib ketgan dinni bilyapti. Buni Rokusiyligini bilyapti. Yana mana shu dindagi tafsilotlarni bilyapti. Mana shu so'zidan keyin Adi ibn Xotam at-Toyi ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu annaka rasululloh dedi. Shunday qilib Adi ibn Xotam at-Toyi musulmon bo'ldi. So'ng dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan masjidga chiqdik, Rasululloh namozda turib ushbu oyatlarni tilovat qildi. Astagfirullah ittahadu ahbarahum va ruhbanahum arbaba min dunillah val masih ibn maryam. Rasululloh mana shu oyatni o'qiyapti. Ular, ya'ni nasorolar Allohni qo'yib o'zlarining donishmandlarini va rohiblarini hamda Masih ibn Maryamni parvardigor deb bildilar. Isoni rohiblarini, ahborlarini xudo qilish bo'lgandi. Namozni tugatganidan keyin Adi ibn Xotamni toyi, endi kechagi nasroniy. Nasroniylar Isoni o'zini rohiblarini xudo qilib olishgan degan oyatni eshitib kelib, "Ya Rasululloh, biz" deyapti, ya'ni nasorolar. Rohiblarimizni rob qilib olmaganmiz. Biz Isoga sig'inar edik dedi. Ya'ni tafsilotini bilmoqchi. Biz sig'inmasdik rohiblarimizga, biz Isoga sig'inar edik. Lekin oyatda nima dedi? Rohiblarimizni xudo qilib sig'inishar edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, "Ey Adi, ana shu rohiblar halol narsani harom qilarmidi?" Ha? "Harom narsani halol qilib belgilab berarmidi?" Ha? Qavmi mana shu narsani qabul qilarmidi, ha? Qavmi ularga ibodat qilishi mana shu dedi. Ibodat degani faqat ruku sajda emas, faqat roza haj emas. Halol narsani harom deb berayotgan bo'lsa, bu ulug'iyatni da'vo qilishlik. Harom narsani halol deyishlik, u ulug'iyatni da'vo qilishlik. Bir narsani halol, harom deyish faqat Allohning haqqi. Endi bir inson ikkinchi insonga harom bo'lgan ishni halol bu narsa qilaver desa, bu ilohlikda da'vo qilyapti. Va mana shu gapini to'g'ri deb qabul qilayotgan odam mana shu odamni o'ziga iloh qilib olyapti. Demak, harom bo'lgan narsa harom deysa, yo bu nimas harom, halol qilaver deyaptimi? Shuni gapiga itoat qilib, harom narsani halol deb e'tiqod qilayotgan odam shu odamga sig'ingan qatorida bo'ladi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, "Ey Adi" dedi. Ehtimol musulmonlarning qo'llarida moli dunyoning yo'qligi, ularni faqirligi, islom dushmanlarini esa boy ekanligini ko'rib, islomga kirishdan
to'silgandir siz. Ya'ni ehtimol islomga kirishingizda musulmonlarda kambag'alligi yo'q, dushmanlarning boyligi to'sayotgandir dedi. Ehtimol musulmonlarda kambag'alligini ko'rib turib islomga kirishdan to'silgandir siz. Vallohi dedi Rasululloh. Islom g'olib bo'ladi. Musulmonlar orasida moli dunyo dedi Rasululloh. Shunday ko'payadiki, oltin kumushdan iborat sadaqasini ko'tarib shu sadaqasini oladigan odamda topolmay otliq kishi qiylanib yuradi dedi. Pul shunaqa ko'payib ketadi, sadaqa oladigan odam qolmaydi dedi. Ehtimol musulmonlarni doimo jangi jadalda, doim jangi jadalda xavfda turishlari sizni islomga kirishdan to'sgandir. Vallohi shunday zamonlar keladi. Qodisiyadan bir ayol tuyasini ustida Baytullohni ziyoratiga keladi, yonida bitta hamrohi bo'lmaydi. Ya'ni Qodisiyadan keladi, yo'lda hech qanday xavf xatar bo'lmaydi. Yolg'iz o'zi keladi, omonlik yoyiladi dedi. Ehtimol Abi musulmonlarni chodirlarda turishlari, ya'ni binolarining hashamatdor emasligi sizni islomga kirishdan to'sgandir. Vallohi bu ishni Alloh taolo nihoyatiga yetkazadi. Bu din komil bo'ladi, g'olib bo'ladi. Bobil qasrlari musulmonlarning qo'lida bo'ladi dedi. Payg'ambarimiz bashoratlarni aytib qo'ydi. Abi Muhatam to'y aytadi. Vallohi umrim uzoq bo'ldi dedi. Rasululloh vafot qilgandan keyin bu kishi mana uzoq umr ko'rdi. Bobil qasrlari musulmonlarning qo'liga o'tganligini ko'rdim dedi. Rasulullohning bashorati haq edi. Qodisiyadan bir ayol tuyasini minib yolg'iz o'zi Baytullohni tavofiga kelganiga guvoh bo'ldim dedi. Agar umringlar uzoq bo'lsa dedi yonidagilarga, uchinchisini ham albatta ko'rasizlar dedi. Umar ibn Abdulaziz rahmatullohi alayhining davrida zakot oladigan, sadaqa oladigan odamni topishlik mahol ish bo'lib qoldi. Inson sadaqasini solib istab yuraradi, kambag'al topishlikka qiynaladi. Va payg'ambarimizning boshqa aytgan bashoratlari ham albatta amalga oshadi. Islom g'olib bo'ladi, birodarlar. Bugunmi, ertagami biz bilmaymiz. Bu din g'olib bo'ladi. Valau karihal mushrikun. Agar mushriklarga bu narsa yoqmayotgan bo'lsa. Adi ibn Hatam toyining islomi bilan toy qabilasi ham islomga keldi. Yana mana shu yili kelib iymon keltirgan qabilalardan Yamandan kelgan Uzzu qabilasi. Banu Bakr ibn Sa'd qabilasining elchisi keldi. Qisqa, lekin nihoyatda bir ajib qissa. Ular o'zlarining nomidan ko'p elchilarni jo'natishmadi. Bu Banu Sa'd ibn Bakr qabilasi bir kishini jo'natishdi. Zumom ibn Sa'lab. Zumom ibn Sa'lab ahli farosalardan edi. Farosat degan ilm bu insonning yuzidagi alomatlarga qarab turib, so'zga quloq solib turib, rostga yoki yolg'onchi ekanligini biladigan ilm egalari. Demak, insonga qarab turib, yuziga qarab, gapirayotgan gapiga qarab turib, kimligini bilib bera oladi. Zumom ibn Sa'labani Banu Bakr ibn Sa'd qabilasi sen Madinaga bor. Muhammad bilan uchrash. Uni kuzat. Sen kazzob bilan rostgo'yni ajrata olasan. Agar rostgo'y bo'lsa ergashamiz, agar rostgo'y bo'lmasa ergashmaymiz. Seni borib kelishingga qarab turib bir qarorga kelamiz. Zumom ibn Sa'laba Madinaga keldi. U payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tanimasdi. Masjidga kelganda payg'ambarimiz bir qancha sahobalar bilan o'tirgan edi. Qaysinilar Abdul Muttolib o'g'lisizlar? Payg'ambarimiz men dedi. U kelib aytdiki, "Ey Muhammad dedi. Men sendan savol so'rayman. Qo'pol gapiraman. Mendan xafa bo'lma, sabr qil." Ya'ni muloyim, latif so'zlarni qidirmayman, to'g'ridan to'g'ri so'rayman dedi. Qo'polroq gapiraman, sabr qil dedi. Payg'ambarimiz so'radi. "Ey Muhammad dedi. Osmonlarni kim yaratgan?" dedi payg'ambarimizga tikilib qarab turdi yuziga. Oddiy savol. Payg'ambarimiz Alloh. So'ngra Zumom aytdi, "Ey Muhammad, yerni kim yaratgan?" dedi. Yana tikilib turibdi. Payg'ambarimiz Alloh dedi. Yana so'radi, "Ey Muhammad, tog'larni yaratib, ularni yerga mustahkam joylashtirgan kim?" dedi. Payg'ambarimiz Alloh dedi. Shunda Zumom aytdi, "Osmonlar yerni yaratgan, tog'larni yerga mustahkam qilib o'rnatgan Alloh nomini o'rtaga qo'yib turib so'rayman. Alloh seni payg'ambar qilib yubordimi?" dedi. Kuzatib turdi yuziga.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ha dedi. Zumamın sahabe eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enneke Resulullah dedi. Çünkü biron marta ömrida xato qilmagan Zumom ibn Salaba. Biron marta rostgo'ymi? Rostgo'ligini bilgan. Kazzobmi? Yuzidagi alomatlarga qarab turib, belgilarga qarab turib, uni kazzobligini bilgan. Rasulullohda tamomiy rostgo'ylikni ko'rdi-da, mana shu o'rinda shahodat kalimasini aytib musulmon bo'ldi. Agar yolg'onchi bo'lganda bir alomatlari bor, ikkilanar edi, chunki o'rtaga Allohning nomi qo'yib so'ralyapti. Shunday qilib Bani Sa'd al-Bakr qabilasi Zumom ibn Salabaning islomi bilan ular ham iymonga kelishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga bir arobiy keldi. Mana endi ko'ringlar, 9-yilga kelib turib qabilalar o'zlari kelib islomni qabul qilishyapti. Bundan bir necha yillar burun Rasululloh ana shu qabilalar haj qilgani kelishganida bitta borib ularni islomga da'vat qilgan edi. Zaif edi, musulmonlar nochor edi. Mana o'zini davri keldi. Endi qabilalar kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga islomini e'lon qilishyapti. Bir arobiy keldi. Sochlari o'rilgan edi. Kokilligida. U kelib, "Ya Rasululloh, osmonlar va yerni, tog'larni yaratgan Allohning nomi bilan so'rayman. Bir kunda 5 mahal namoz o'qishimiz kerakligini Alloh buyurdimi sizga?" dedi. "Shu 5 mahal namoz o'qish kerakligini Alloh buyurdimi sizga?" dedi. Payg'ambarimiz ha dedi. Zakot haqida, haj haqida, roza haqida so'radi. Bu farzlarni so'radi, gunoh kabiralarni so'radi, haromlarni. Payg'ambarimiz ha deb javob berdi. Haliga arobiyat yo Rasululloh, to'g'ri odamlar bo'lganda agar shularni bajarsam dedi. Jannatga kiramanmi dedi? Payg'ambarimiz ha dedi. Agar iymon bilan farzlarni bajarsa, haromdan tiyilsa, kaboirlardan uzoq bo'lsa jannatga kiradi dedi. Ha kirasiz dedi. Arobiyatni Allohga qasam dedi. Mana shu zotganlarga hech narsani qo'shmayman dedi. So'ngra chiqib ketdi. Payg'ambarimiz u chiqib ketgandan keyin aytdilarki, "Vallohi" dedi. Agar ikki kokil egasi, yoki soch o'rilgan kishi so'zida sodiq bo'lsa, u albatta jannatli bo'ladi dedi. Islom oson birodarlar. Iymon keltirgandan keyin farzni bajarsa, haromdan, gunoh kabiralardan uzoq bo'lsa, qolgan ishlari hammasi nafil. Nafil ishlarni qilaman deb turib farzdan qolib ketgan bo'lsa, Alloh bu kishini naflini qabul qilmaydi. Shuning uchun shariatda farz, vojib, sunnat, mustahab degan amallar bor. Biz kichkinagina bir mustahab yoki sunnat bo'lgan amalni ushlab turib, ishni qo'zib, musulmonlarda birligi bo'lgan vojibni yo'q qilayotgan bo'lsak, bizni bu sunnatimiz bizni qabul qilinmaydi. Demak, islom oson ekan. Iymon keltirasiz, farzni bajarasiz, gunoh kabiralardan tiyilasiz, shu bilan jannatga kirasiz. Qolgani insonning toqatiga qarab qilinadigan amallar. Ayrim odamlarni ko'rasiz, bir sunnatni mahkam ushlaydida, farz qolib ketayotganligini ko'rasiz uyda. Masjidga chiqmayapsan-da ma'lumot qiladi bir odamni, sunnati muakkada bu ish. Oilasida ayollarga umuman qaramaydi, avratini ochib yuradi. Bu holanki ayollarini avratini yopib yurishning yelkasidagi farz edi. Do'p kiyib kelsan masjidga turib ma'lumot qilinadi yoshlarda. Oilasida farzandlari benamozligiga beparvo bo'laveradi. Uchinchi, hammachi o'zi bilan ovora bo'lsa, o'zini kasalini, o'zini kamchiligini tuzatish bilan ovora bo'lsa, boshqalarga qarashlikka hojati bo'lmaydi. Mana shu yili kelgan elchilardan Najron elchilari. Najron ahli nasroniy dinida edi. Najroniylar arablar bo'lardi, lekin nasroniy dinida edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Najron ahliga maktub yuborgan edi. Maktubida ularga islomni, jizyani yoki urushni taklif qilgan edi. Bu maktub Najronga yetib kelganida bu maktubni ularni mana shu diniy ishlarni boshqaradigan uskufning qo'liga bordi. Uskuf ilmli odam, mana shu katta kanisasining rahbari, ilmli odam bir payg'ambar qolganligini bilardi. Injilda aytilgan bu payg'ambarning alomatlaridan xabardor edi. Qarasa hamma alomatlar, aytilgan hamma alomatlar payg'ambarimizning payg'ambar ekanligiga dalolat qilayotgan edi. Payg'ambarimizga to'g'ri kelayotgan edi. Nima qilishiga o'ylanib qoldi, qo'rqdi. Boshqa rohiblardan so'radi, boshqa rohiblarning gapi ham ana shu uskufning gapiga to'g'ri keldi. Shunda bu uskuf Najronning podshohi Shurohbil ibn Budoaga odam yubordi. U bilan uchrashdi.
Hamda Shurohbil arablarning daholaridan edi birodarlar. Agar arablarning ichidagi daholar sanalsa, albatta Shurohbil ibn Budo ham aytib o'tilmardi. Nohatta xushyor, aqlli, zaki kishi edi. U kelib Shurohbilga aytdi. Usquf aytyapti. Bizga maktub keldi. Muhammad degan odamdan. Unda falon-falon debdi. Bizda Injilda oxirgi nabiyning alomatlari aytilgan. Ismoil zurriyotidan bitta nabiy chiqish kerak edi. Ismoil zurriyotidan hali birortadan nabiyman deb chiqmagan edi. Muhammad Ismoil zurriyotidan. Hamma alomatlar Muhammad oxirgi payg'ambar ekanligi dalolat qilyapti. Nima qilamiz deb? Shurohbil daholardan dedik. Aytdiki, agar dunyo ishi bo'lganida men hal qilardim dedi. Bu diniy ish dedi. Sen bu ishni haqqi ustida dedi, sen hukm chiqardi. Usquf yana nima qilishlikka hayron bo'ldi. Chunki nimadir qilish kerak, qandaydir qaror qabul qilishlik kerak. Agar qabul qilmayman desa, alomatlar bo'yicha hammasi payg'ambarimiz haq ekanligini dalolat turibdi. Shunda podshoh ham bu Usquf ham nima qilishga hayron bo'lishdi-da, qo'ng'iroqlarni chalib, o'tlar yaqib 100 ming kishilik Najron ahlini yig'ishdi. Najroniylar yig'ilganida Usquf turib, holatni ularga bayon qildi. Menga maktub keldi. Uni yuborgan kishi o'zini payg'ambarman deyapti. Hamma alomatlar uni haqiqiy payg'ambar ekanligiga dalolat qilyapti. Nima ish qilamiz? Maslahat beringlar deb elga maslahat sol. Najron ahli aytishdi, bu ish sen biladigan ish, din ishi. Sen bizni olimimizsan, sayyidimizsan, sen bir qarorni qabul qil, biz senga ergashamiz. Usquf qavmidan kengash ololmasdan yana qiylandi. Xulosa shu bo'ldiki, najronliklardan bir jamoa Madinaga borib payg'ambarimiz bilan uchrashib keladigan bo'ldi. Bu jamoada olimlari, diniy olimlari hamda qavmini ulug'lari boradigan bo'ldi. Ular Madinaga kelishar ekan, o'zlarini martabasini, makonatini bildirish uchun eng qimmat bo'lgan ipekdan tikilgan oltinlar bilan bezatilgan kiyimlarni kiyib kelishdi. Madinaga kirishdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oldiga masjidga kirib salom berishdi. Payg'ambarimiz aliga olmadi. Payg'ambarimizga ular gapirishdi. Payg'ambarimiz ularga javob bermadi. Hech kimga bunaqa qilmagan payg'ambarimiz. Tashqariga chiqib ketishdi. Nimaga bunday qilyapti? Nimaga hammaga gapiradi-yu bizga gapirmaydi? Yana bir marta kiramiz. Yana bir marta kirishdi. Salom berishdi, javob yo'q. Gapirishdi, javob yo'q. Yana tashqariga chiqib ketishdi. Nima qilishga hayron. Shu payt Ali roziyallohu anhu o'tib qolganida oldidan to'xtatib turib, "Ey Ali, nima uchun hammaga gapiradi-yu bizga gapirmaydi?" Ali roziyallohu anhu ularga qarab, "Manovi ipek kiyimlaringizda oltin bezatilgan bu kiyimlaringizni yechinglar" dedi. Rasululloh bu narsani yaxshi ko'rmaydi. Boyaga qimmatbaho, faxrli kiyimlarni yechib, oddiy kiyinib kirib payg'ambarimizga gapirishdi. Payg'ambarimiz endi ularga gapirdi. Payg'ambarimiz ularga gapirmaganligini sababini aytib shunday dedi. Bular dedi, najronlar. Anovi kiyimlari bilan kirishganida ular bilan birga iblis bilan kirdi dedi. Endi bu kiyimlarni yechganlaridan keyin ular bilan birga kenadi dedi. Najron elchilari payg'ambarimizdan islom haqida so'rashdi. Rasululloh javob berdi. So'ngra Iso alayhissalom haqida so'rashdilar. Ularga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam javob qilib ushbu oyatlarni o'qib berdi. Mana shu Oli Imron surasidagi bir qancha oyatlar Najron ahli kelib payg'ambarimizga gapirganda javob bo'lib tushgan oyatlar. Astagfirullah. Inna masala Isa indallohi ka masali Adam. Xalaqahu min turob, summa qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min robbik fala takunanna minal mumtarin. Nasroniylar Iso alayhissalom otasiz dunyoga kelganligi uchun Allohning o'g'li deb sig'inishdi. Alloh aytadi: "Albatta Isoning otasiz tug'ilishining misoli Allohning nazdida xuddi odamning misoli kabidir. Uni tuproqdan yaratib, so'ngra bo'ldi-di, bas u jonli odam bo'ldi. Bu Parvardigoringiz tomonidan bo'lgan haq so'zdir. Bas shubha qiluvchilardan bo'lmang." Ha, Iso alayhissalomni otasiz dunyoga kelsa Xudo desanglar, unda Odam alayhissalom nima bo'ladi? U otasi ham, onasi ham yo'q edi-yu. Allohning huzurida Isoni otasiz dunyoga keltirish odamga o'xshaydi. Bo'ldi-di, bo'ldimi? Demak,
Otası tug'ilishligi İsa aleyhisselamni iloh deyishlikka hujjat bo'lmaydi. Bu noto'g'ri edi. Ularning savollariga mana shu oyatlar javob bo'ldi. So'ngra najronliklar yana nima qilishni bilmasdan hayron bo'lishdi. Lekin islomni qabul qilishni xohlamasdi. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sizlarni mubohalaga chaqiraman dedi. Mubohalaga. Mubohala nima? Tortishayotgan ikkita tomon chiqadi, o'zi, ayollari, farzandlari bilan. Ikkala tomon qo'lini osmonga ko'tarib, baland ko'tarib, Alloh taolodan kim kazzob bo'lsa, kim nohaq bo'lsa, Allohni la'nati tushsin deb ikkala tomon teng so'rashligi. Mana shu mubohala. Payg'ambarimiz endi men sizlarni mubohalaga chaqiraman dedi. Alloh aytadi: "Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilm, faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum, thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'alal kazibin." Endi sizga kelgan mana shu haq ma'lumotdan keyin nasroniylardan kimda kim siz bilan talashib tortishmoqchi bo'lsa, unday kimsalarga ayting: "Kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringizni, ayollarimiz va ayollaringizni, o'zlarimizni va o'zlaringizni chorlab yig'aylik, so'ngra Allohga tazarrub bilan iltijo qilaylik-da, yolg'onchilarni Alloh la'nat qilishini so'raylik." Mana shu mubohala edi. Kelinglar, kim nohaq bo'lsa, Allohning la'nati tushsin deb so'raymiz ikkimizdan. Endi nima deydi bular? Payg'ambarimiz ularga shunday dedi-da, Fatima onamizning uyiga bordi, o'zini qizining uyiga. Chaqirdi Ali roziyallohu anhu. Fatima onamiz, o'g'illari Hasan va Husanlar chiqdi. Sizlar meni ahlimsizlar, sizlar mening oilamsizlar dedi. So'ngra nasroniylarni oldiga olib keldim, najroniylarni oldiga olib keldim. Mana meni oilam olib keldim, qo'linglarni ko'taringlar, mubohala qilamiz dedi. Ya'ni agar haqliylarga ishonsanglar, qo'linglarni ko'taringlar dedi. Najron ahli maslahatlashdi. Yo'q, biz mubohala qilmaymiz dedi. İşte. Qo'rqishdi. Qo'rquv qattiq edi, chunki bilishardi la'nat tushligini. Shunda Shirohbil ibn Budoa podshoh aytdiki, "Menda bir taklif bor, eshitinglar. Biz islomni xolamaymiz, dinimizni xolamiz. Lekin bu kishini Muhammad alayhisalomni karamini, insofini, aqlini, halimligini, adolatini ko'rdinglar. Taklifim shuki, biz ustimizda Muhammad hukm chiqarsin. Biz uchun u tola bersin. Faqat islomni qabul qilamiz. Islomni qabul qilmaymiz, lekin nima desa qabul qilamiz." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib, mana shu taklifini aytishganida Rasululloh qavmi, bular elchilarda. Sizlar shuni aytganinglar bilan Najrondagi qavmilar sizlarga itoat qilmay qo'yarmikin deb so'radi. Shunda Shirohbil ibn Budoa, "Men qavmimning sayyidiman. Ular meni gapimni qaytarishmaydi" dedi. Qolgan elchilar ham uni so'zini quvvatladi. Shunda payg'ambarimiz ularga usta hukm chiqardi. "Agar islomni xolamasanglar, unda sizlarga jizyani hukm qilaman" dedi. Demak, Najron ahli islomga tobe bo'ldi jizya bilan. Keyinchalik najroniylar orasida islom yoyildi. Shunday qilib Najron ahli ham islomga kelgan bo'ldi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.